Xo'p, aziz do'stlar, biz ekish jarayonidamiz botanika bog'ida va bugun hamma daraxtlardan tashqari Ekoprobka kompaniyasining o'sha probkoviy duplarini bir 16 tachasini qariya qilib berishgan edi. Mana endi ekish jarayonini boshlasak bo'ladi. Bu yoqda dub bor. Buni mambitidan ko'nvormasligimiz kerak bo'ladi. Tagiga albatta yaxshi qora turpog'imizdan yoki biogumusdan solamiz. O'zi misol uchun uyingizda umuman biogumus bo'lmasa, lekin mana barg xazon bo'lsa, o'shalardan ham qo'shishingiz mumkin bo'ladi. Bular ham foydali bakteriya yordamida qayta ishlansa, o'zi daraxtlariga ozuqa bo'lib ketaveradi. Hop, qoraligini qarang. Buni eng muhimi tekis turish kerak ekan. Этот дуб прекрасен тем, что можно снимать кору, делать изделия, вот сумки, блокноты, ручки, очень много. Даже мебель можно делать и строительные материалы, и при этом дуб будет жить 300 лет. А из желудей этого дуба можно делать хлеб. Biz maxsus drobilkani yasatdik. Daraxt keskanda juda ko'p shoxlar chiqadi. Biz bularni maydalab, mana shunday chiriydigan mulcha qilganmiz. Qishda bu issiqni saqlaydi va tomirini muzlashdan to'xtatadi. Biogumus tarkibidagi foydali mikroorganizmlar keyinchalik buni qayta ishlab tabiiy o'g'itga aylantiradi.